Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana shu sutli echkimiz sotiladi. Порода si российский echki, sutli. Mana kimga kerak bo'lsa, birinchi qorin tuqqan echkimiz. Mana hozir yem xashagini berdik. Bizning manzil Samarqand shaharda joylashgan. Echkimiz birinchi qorin tuqqan. Echkimiz hozir sut beradi. 3,5 litr, 4 litr sut beradi mana shu kal echki. Narxi 8 million. Shoxli echkimiz yonidagi sherigi esa 2,5 litr sut beradi. Uni narxi 6 million. U ham birinchi qorin tuqqan echki. Mana yelin formalarini ko'rishingiz mumkin. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Echkimizni yeb ichishlari yaxshi, mana. Ko'rishingiz mumkin. Iloji bo'lsa, bekorchilar bezovta qilmasin, olaman deganlar telefon qilib murojaat qilinglar. Maslahat qiladiganlar maslahatlaringizni qilib, keyin telefon qilinglar. Mana shu echkilar sotiladi. Bular toza порода echkilari. Sutli echkilar. Ko'pchilik bizga murojaat qilishdi, nimaga bular narxi 6 million, nimaga bunisini narxi 8 million. Jonivor mana qo'lga o'rgatilgan. Bemalol mana shunday boqaverasizlar. Agar kimga kerak bo'lsa, toza sut sog'ib ichaman degan odam bo'lsa, mana olib boqib ko'rsa bo'ladi mana. Bular egiz tug'adigan echkilar. Mana bizda hozir 4 ta bor. Mana u tomonda ham echkilarimiz bor. Ular ham hozir ovqat yeyapti. Kimga kerak bo'lsa, bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Toza российский порода bular. Birinchi qorin tuqqan hammasi. Hammasi birinchi qorindan tuqqan echkilarimiz. Mana shunday mana sog'ib ichib yuribmiz o'zimiz. Kimga kerak bo'lsa, sutli echki qidirib yurganlar bo'lsa, bizga juda ko'p murojaat qilishdi. Takani sotuvga qo'ysak, sutlisi yo'qmi, sutlisi yo'qmi deyishadi. Shunga mana qo'ydik. Sutli echki mana 4 ta. Kelib, tanlab olib ketishlaringiz mumkin. Bular hammasi suti zo'r mana. Yelin formalarini ko'ryapsizlar. Sog'ilgan, ertalab sog'ilgan echki. Kechga hali endi sog'amiz. 2,5 litr aniq beradi. 2, 2,5 litr sut beradi mana shu echkimiz. Bunisi 3,5 litr, 4 litr sut beradi. Mana. Pakanagina echkilardan emas bular. Bular hozir mana qo'tanda turibdi. Telefonda endi shunday ko'rinishi mumkindir, balkim kichkina ko'rinishi mumkindir. Shuning uchun kim olmoqchi bo'lsa, kelib o'z ko'zi bilan ko'rib, sog'ib, sutini ichib, ta'mini baho berib olishlaringiz mumkin. Mana. Belka. Belka.